Doirasimon dunyoni kezib chiqqan doiram. Har zarbadan bir qo'shiq sizib chiqqan doiram. To'ylardan xabarchisan, bayramdan darakchisan. Buyuk elning shuhratin taratguvchi jarchisan. Insoniyat tomonidan eng avval yaratilgan cholg'ular urma zarbli cholg'ulardir. Dastlab o'zi sado beruvchi urma cholg'ulardan foydalangan ibtidoiy odamlar keyinchalik teri qoplanadigan urma zarbli cholg'ularni ixtiro etgan. Doira, daf, duf, dovul, chirmanda, childirma, nog'ora kabi cholg'ular shular jumlasidandir. O'zbek musiqa ijrochiligini doira cholg'usiz tasavvur etib bo'lmaydi. Buning sababi milliy musiqamizda usul va ritmning o'ziga xos o'ringa ega ekanligidandir. 20-asrning birinchi yarmidan boshlab doira cholg'usini va undagi ijrochilikni targ'ib etib, doira cholg'usini yakka holda va raqsga jo'r bo'luvchi cholg'u sifatida tanitgan O'zbekiston xalq artisti, mehnat qahramoni, Londonda bo'lib o'tgan xalqaro folklor san'ati festivalining oltin medal sovrindori Usta Olim Komilovdir. Usta Olim Komilovni barcha doirachilar piri ustoz deyishadi. Chunki ustoz mohir changchi va baletmeyster bo'lishi bilan bir qatorda doira cholg'usining muqaddam ochilmagan qirralarini ochib, uning yangi pog'onaga ko'tarilgan maktabini yarata oldi. Ustoz tomonidan o'zlashtirilgan hamda o'zlari ixtiro qilgan doira usullarini jamlab, alohida doira darsligini yaratdi. Usta Olim Komilov o'z faoliyati davomida ko'plab davlatlarga xizmat safari bilan bordi. 1935-yil Londonda bo'lib o'tgan xalqaro folklor festivali ham shular jumlasidandir. Usta Olim Komilov ushbu festivalning oltin medaliga sazovor bo'ldi. Usta Olim Komilov ko'plab shogirdlarini tarbiyalab, voyaga yetkazdi. U boshlab bergan professional doira ijrochiligi maktabining davomchilari, To'ychi Inog'omov, G'ofur Azimovlar o'z ustozining izidan borib, uning ishini davom ettirishdi. Ular ustozdan o'rgangan doira usullarini o'z talqinlarida kelgusi avlodlarga yetkazishdi. Hozirda ustozlari boshlagan